Gentra yutib olishligini aytganmisiz? Aytganman. Gentra, mana biza tayyorlayotgan Gentrani Xorazmga ketsa, biz ham xursand bo'lamiz. Mani Lekin. подписчик larim kutib oladi, xudo. Ha, xudo xohlasa. Xullas, akalar, xorazmlik akalar, agar sizlar ham Gentra avtomobilini yutib olish xohlasanglar, nafaqat Gentra avtomobili, ha, moy bor, yo'q, mayda narsalardan aytyapman. Filtrlar bor, undan tashqari u umra safariga bilet bor. Yaqinda yana 10 million o'ynlanadi. Ular ham bor, и keyin oxirida, yil oxirida bitta BMW ham bor. Uni ham aytamiz. Mana shu sovrinlar sizlarni kutyapti. Faqat sizlar kelib, Valvoline moyidan quyib, xudo xohlasa, promokodni Telegram kanaliga jo'natib qo'ysanglar, inshaalloh yutib olish imkoniyati sizlarda bo'ladi. Xorazmdagi akalar, moy almashtirish xizmatlari kerak bo'lsa, mana akamni moyxonalariga boraverasizlar. Valvoline dunyo bo'yicha birinchi bo'lib patentlangan moy. Номер один. Valvoline avtolar. Ha, aka, sog' bo'ling. Mana брат prezentatsiyada qatnashib, активный. Ha, sovg'alarni oldingizmi? Albatta oldim. Sovg'alarni olib ketyaptilar.